عظيم شفيع من صلاة وتسليم.
Malikler
قل أعوذ
mahallalarımızda, barcha qo'ylar turgan jamoatlarimizni o'zing bahramand ayla. Hosil bo'lgan savob va samaralarni payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning muborak ruhotlariga va qudrat tufayli jami bo'lgan payg'ambarlar, sahobalar, azvoj mutahharat onalarimiz, tobi'in, tabi'a tobi'in, muhaddisin, mufassirin, mujtahidin, a'immai din, xosatan mazhab boshimiz imom azam Kufi, Sufi rahmatullahi aleyhi. Ve bana şu diyarlarımızda bulunken, çağır, atraf, cevabılarımızda bulunup dokken, belki aziz evliyalar, bir ustazlar, şehir şuhana, garip uğraba, beykes ve biçareler, mu'minu mu'minat, müslimu müslümanlar ruhaniyetlerine, kul kıdarıp durgen cemaatlerimizden dua ümit eder, ötmüşte ötmüşken ecdad-ı ceddatlarımız, babayı baba karanlarımız, mamayı mama karanlarımız, dua ümididagi o'tmishda o'tgan barcha yaqinlarimiz ruhoniyatlariga bag'ishlaydi. Parvardigora hammalarini ruhlarini shod, oxiratlarini obod, maqbolarini o'zing jannat ayla. Parvardigor bu kalomingni barakotidan, hurmatidan qilayotgan duolarimizni ijobat aylagin. Iloho parvardigor ulug' kalomingni barakotidan, hurmatidan mana shu jamoamizni qo'l ko'tarib turgan barcha bandalarimni qalblarida o'ylaydigan o'ylab turgan yaxshi so'rovlari, istaklari bor Parvardigor, biz o'ylaganimizdan yaxshilarini, afzallarini ato aylagin. Iloha Parvardigor, yurtimizni doimo tinchligi, hayotlarimizni xotirjam ayla. Yurtimizni, xalqimizni har xil balolardan, ofatlardan, kasalliklardan, notinchliklardan Parvardigor o'zing muhofaza qiling. Iloha Parvardigor, dehqonlarimizni dehqonchiliklariga, chorvadorlarimizni chorvalariga, tijoratchilarimizni tijoratlariga va har xil kasbda ishlayotganlarimizni kasbdorlariga halovat barakot berdi. Shu yurtimizni obodligi, ravnaqi, xalqimizni farovonligi yo'lida kechagi kunduz xizmatda turgan avvalo muhtaram yurtboshimizni va barcha mutasaddi tashkilot rahbarlarimizning olib borayotgan xayrli ishlarda Parvardigor o'zining imdodi va ehtiyoti bilan. Iloho Parvardigor, musofir yurtda ketganlarimiz bor, musofir yurtda yurganlarimiz bor, safardan qaytayotganlarimiz bor, Parvardigor hammalarining safarlarini behadar qilgin. Bemorlarimiz bor, Parvardigor dardlarga shifoyi komil ochib bergin. Hojatmandlarimizni hojatlarini ravo aylagin. Qarzdorlarimizga najot bergin. Farzand talablarimizga farzandi solih, soliha zurriyotlar ato aylagin. Boshlariga mushkul tushganlarni mushkullarni oson aylagin. Iloho Parvardigor, barcha farzandlarimizni ahli solih qilgin, ahli tavfiq qilgin, rohi rostga hidoyat qilgin. Ularni har xil balo, ofat, kasallik, fitnalardan, har xil g'arazli kimsalarni g'arazlaridan Parvardigor o'zing muhofaza qilgin. Iloho Parvardigor, barcha qo'l ko'tarib turgan jamoalarimizni jam holatda, bu ulug' salovatlarni tik turgan holatda aytilgan, o'tirgan holatda aytilgan salovatlarimizni barakotidan, hurmatidan mahfuz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning oliy shafoatlariga nasib ato qilgin. Barchalarimiz u zotga va barakotga hamdu kavsarda sherik bo'lishimizni, qo'shni bo'lishimizni, o'zingning benazir jamolingni ko'rmoqligimizni hammalarimizga nasib aylagin. Parvardigor, ruh karomingni barakotidan, mavludun nabiy salovat sharifalarini barakotidan, Parvardigor, xalqimizga fayz barakotlarini yog'dirib, hammalarimizni dunyo va oxiratda eng saodatli bandalardan qilgin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.